E'tibor berganmisiz, yo'qmi, bilmadim-u, sizning sadoqatda tengsiz do'stingiz bor. U hamisha yoningizda, kulganingizda, quvonganingizda, yig'laganingizda. Uning nomi albatta kitobdir. Kitoblarga yaqinroq bo'ling, kutubxonalarga boring. Hech qachon yutqizmaysiz. Assalomu alaykum aziz hamrohlarimiz. Sizlar bilan tafakkur yo'lida yana birgamiz. Bugungi hamrohimiz serqirra ijodkor Qahramon Haydarov bo'ladilar. Assalomu alaykum Qahramon aka, xush kelibsiz. Vaqtingizni ajratganingiz uchun telekanalimiz nomidan tashakkur aytamiz. Rahmat. Qahramon aka, bugungi kunda hech birimizga sir emas, kitobxonlik bo'yicha, kitobxonlarni ko'paytirish, ularga shart-sharoit yaratib berish bo'yicha olib borilayotgan ishlar zamirida o'zi nima yotibdi? Yoki rostdan ham kitobxonlar kamayib ketganmidi yoki endi ehtiyojimiz bo'ldimi kitobxonlarga? Yo'q. Kitobxonlikka har doim ehtiyoj bo'lgan, lekin bilimli insonlarni, ya'ni kerakli ishlarga joylash masalasi bir paytlar haqiqatan ham qiyin bo'lgan. Ko'pchilik odamni qaysidir ma'noda oddiyroq qilib aytsak, hafsalasi pir bo'lib qolgan vaziyatlar bo'lgan. Lekin mana hozirgi siyosatimizda ilmsiz, bilimsiz odamga to'g'risini aytganda idoralarda, tashkilotlarda yoki oliygohlarda hozir joy yo'q. Chunki ilmli odamgina kimgadir bilim beradi, kimnidir hayotga tayyorlab yoki qaysidir kasb egasi qila oladi. Kimgadir kerak bo'ladi. Albatta, endi siz aytgan savol har doim kitobxon bo'lgan necha asrlardan beri buyuk bobokalonlarimiz bor, yozuvchi shoirlarimiz bor, butun bir nimasi ensiklopediya katta bir boylik qoldirgan qanchadan-qancha buyuk allomalarimiz bor. Ular ham kitobxon bo'lishgan-ku. Endi nima uchun oxirgi paytlarda siz aytgandek anu ko'zga ko'rinmaganligini asosiy sababi shu bo'ldi. Yurtboshimizni birinchi shu aytgan gaplari shu ilmli, bilimli qilishimiz kerak yoshlarimizni. Masalan, hozir o'sha yosh aytaylik oliygohni bitirganlar qanaqa lavozimlarda ishlayapti, mana o'zingiz bilasiz. Yosh kadrlar bilan butlanyapti hamma joy. Ularda endi nima paydo bo'ldi? Demak, biz yaxshi o'qisak, albatta qanaqadir kasb egasi bo'lib, biz oilani sardori yoki shu oilani boqa olamiz yoki kelajakda bir kimdir bo'la olamiz degan bir yuragida ishonch paydo bo'lgan yoshlarda. O'shaning uchun ham hozir kitobga nima desam bo'ladi, mukkadan ketib yaxshi o'qib, bilimli, ilmli bo'lishga harakat qilyapti yoshlarimiz. Mana bugun bo'lgan voqea. Men bir joydan ijodiy ishimni tugatib chiqqanimda 3-4 ta yosh qizlar, bolalar turishibdi. Sal balarroq gaplashyapti. Men aytdim, sal sekinroq gaplashinglar, bu yerda shunaqa studiya bor. Savol bo'ldi, Qahramon aka bittasi tanib gapirdi. Nima ish qilasizlar? O'qiymiz. Qayerda o'qiysiz desam, Toshkent tibbiyot akademiyasida. Nechinchi yil silasam? 2004-2005, 2003 yil. Endi o'z o'ling. 4-tasi ham byudjetga kirgan. O'z-o'zidan byudjetga sizga kimdir tog'asi amaki hisob kirib qo'ymaydi. Bugun unaqa narsa yo'q. Shaffof tizim, test sinovlari faqatgina o'qish kerak. Shuning uchun men so'radim, birinchi savolim, necha yil o'qidinglar? Maktabdan tashqari, maktabga borgandan keyin ham qo'shimcha biz dars olib, ustozlardan bilim o'rgandik. Jamol aka degan bir baraka topsin amakimiz dedi, endi o'qituvchisini aytyapti. Ustozimiz bizni tayyorladilar, ko'rdingizmi? Qana qilib? Demak, yoshlarimizda o'qishga bo'lgan ishtiyoq juda baland va byudjetga kirganlar soni ham ancha ortgan. Bu nimadan? O'sha tayyorgarlik barobarida bitta emas, ikkita emas, uchta emas kitob o'qiydi ular. Shuning uchun men o'ylayman, kitobga bo'lgan sustlashuv bo'lmagan. Siz otasiz. Ayni vaqtda bir tashkilotni ma'lum bir yo'nalishida rahbarsiz. Oilada ota-onani farzandlarini o'qishidagi o'rni ilk yo'l ko'rsatuvchi bu ota-ona bo'ladi. Bolaga har sohada. Ya'ni masalan, meni farzandim uyga keldi. Adajon, masalan, mana bu kasbga qiziqish bildiryapman. Siz agar o'shanga yo'nalishiga siz sharoit yaratib bersangiz, u yo'nalishini ustasi bo'ladi. Lekin qo'ysang-chi, uni nima qilasan? Mana bu yerga o'tsang, ko'proq mablag'i bor yoki ana yerga o'tsang, mana buni qilasan, siz unda miyasida noto'g'ri yo'nalish paydo bo'ladi.
Yani o'zi xohlagan narsadan mana bo'ynini egdizi o'zi xohlagan narsaga siz xohish bildirmaganingizdan keyin nima qiladi? Demak, hayot shunaqa ekan deydi. Avvalambor ota-onaning vazifasi mana masalan mana 3 ta o'g'lim bor. Uchchalasini ham mana ko'proq maktabga borsam hattoki shunaqa darajaga kelganki ota-onalarni men o'ylayman xafa bo'lishmasin. Kam borishadi farzandini ketidan, ayniqsa otalar. Menga hamma o'g'illarimga endi bilib-bilmay gapiradiganlar bor, adasi kelaveradi bularni. Men shunaqa o'g'illarim edi deyshadi. Ko'p borar ekan siz Adajon. Iye, men borganim uchun bolalarim mana o'qishlarga kirdi. Hozir ingliz tili bo'yicha lider farzandlarim ko'z tegmasin. Nimadan bu? Shu men tez-tez borib ularni nazorat qilib turaman. Chunki o'g'il bola, o'g'il bolani tarbiyasi juda qiyin. Juda og'ir. Buni to'g'ri tushunish kerak. Ayta, o'zi katta bo'lib ketadi-yu, oilaviy muhit zo'r ko'tsangiz, adashasiz. Chunki bolani asosiy umri do'stlar, maktab davrasida, katta bo'lgandan keyin oliygohda asosiy qismi ko'chada o'tadi. Ko'chada sizni do'stingiz kim bo'lsa, siz ham shu bo'lasiz. Oilaga kelganingizda erkak kishi o'g'liga do'st bo'lsa, u ko'chadan yaqin do'st qidirmaydi, chunki eng zo'r sirdosh, eng zo'r maslahatchi bu ota o'g'ilga. Mani fikrim, hamma ham balkim boshqacha fikrlar. Mani fikrim, men o'g'illarim bilan xuddi do'stda o'tirib, qani o'tir. Nima hamma mavzuda gaplashamiz. Ochiq oydin. O'g'lim, sen nima qilsan? Hammasidan so'rayman, ular ham hech narsani yashirmasdan aytishadi. Demak, ularni sirlarini bilish uchun ham avvalo bu farzandlarimizga do'st bo'la olishimiz kerak. Juda qattiq jazolaydigan ota-onalar bor farzandini. U juda ham noto'g'ri. Bolaning miyasini o'chirib qo'yadi ular. Oldin buvalarimiz aytishardi-yu, chirog'ini o'chirib qo'ysin. U rost gap bu. O'sha ota-bobolarimizdan kelgan har bitta shu gaplarda ma'no juda katta. Bolaning chirog'ini o'chirma degani o'sha qo'rqitib qo'yish. Bejiz emas-da. Bola tormoz bo'lib qoladi, ya'ni to'xtab qoladi. Unda nafaqat o'sha hayotiy miyadagi o'sish ham to'xtab qoladi qo'rqsa. Nimaga? Men o'qishga bordim, masalan, yosh bolaman, uyga kelishim kerak. Uyga kelishdan bezillab turasiz. Siz bechorani boradigan joyingiz qat. Uyku, uydan olasiz, energiyani ham uydan olasiz, ovqatingiz ham uydayiz. Asosiy nima deydi, mehr e'tiborni ham uydan olganingizdan keyin. Uyingizda agar chiroyli avra, yaxshi muhit bo'lmagandan keyin bola o'z-o'zidan 50-50 tarbiya ko'radi. Ko'chaniki bilan uyniki bir-biriga nomutanosib bo'lib qoladi. Shuning uchun hurmatli ota-onalarga ham aytgan bo'lardim, men boya gapim chala qoldi. Ayolim menga aytadi, adasi nima urmaysiz bolalarni qo'yadi. Bir-bir. Chunki to'g'ri, o'g'il bola qo'ying deyishadi. Ayollar shunaqa deymiz. Ozgina xato qilishi mumkin, shunaqa paytlarda urushmaysiz, urmaysiz onasi. Ursang eti qotadi, ursang beti qotadi. Qo'ysang-chi, nima kerak bor? Men o'zimni oilaviy olib boryotgan o'zimni siyosatimni men haq deb bilaman, to'g'ri deb bilaman. Shuning uchun ko'z tegmasin. Endi balkim nasib qilib bir oilaviy qanaqadir ta'sirga olgan jarayonlar bo'lsa, albatta o'zingizga guvoh bo'lasiz. Men quruq gap bo'lmasligi uchun. Shuning uchun oilada bolani bilimli, ilmli bo'lishida oila juda katta rol o'ynaydi. Qahramon aka, hamkasbimiz. Aytmoqchi bo'lganim, bu sohada kitobxonlik nechog'liq muhim. Jurnalist degani kun yangiliklar. Har kuni yangilik siz chiqib televideniya orqali o'zingiz o'ylang 35-36 million aholiga siz o'sha yangilikni yetkazasiz. Ya'ni qanaqadir lavha tayyorlaysiz, to'g'rimi? Axborotga mavzu bo'yicha lavhalar tayyorlaysiz. O'z-o'zidan siz nima qilasiz? Avtomatik ravishda uni o'qiysiz-ku. Har bir sohani yana bilishimiz kerak bo'ladigan. Albatta. Endi to'g'ri, masalan, bu juda ham bir mamallikka ham kiradi. Hamma sohani bilish mumkin emas. Birinchidan hamma sohani o'rganish uchun umringiz oxirigacha o'tib ketsa kerak. Lekin o'qishni bilish kerak. Mana bugun men mana shu dargohga keldim. Nomini so'radim. Demak, buni yo'nalishi deyman. Qishloq xo'jaligiga mo'ljallashgan yoki tabiatshunoslikka, nimagadir. Keyin shundan kelib chiqib fikr yurgizishni boshlaysiz. To'g'rimi? Shu joyga moslashishni boshlaysiz. Demak, bu odamlarga men qanaqa savol berishim kerak? Tabiatni asrash uchun birinchi navbatda nima qilishim kerak? Yoki masalan, suv tanqisligi bo'lyapti. Nima uchun biz ko'p suv isrof qilyapmiz degan savol berishi o'ziga yo'l tanlab olasiz. Xuddi shunga o'xshagan jurnalistika borgan joyingizda madaniy bo'lsa madaniyatga, ijtimoiy, siyosiy o'shanga qarab
tayyorgarlik ko'rishingiz kerak. Hech bo'lmaganda ma'lumotlar bazasiga ega bo'lish kerak, to'g'rimi? Juda ham to'g'ri. Hech bo'lmaganda borganingizda o'zida mana ustozlardan kechirasiz. Ozgina shu soha haqida menga ozgina ma'lumot bering. Ular qo'yib berishsa poydevorini, u yog'ini o'zingiz yasab olasiz, chunki sizda o'quv bor. Men shaxsan shunaqa deb o'ylayman. Bir donishmandimiz aytgan ekanda, qayerdadir maynavozchilikka nisbatan e'tibor ko'payib ketgan bo'lsa, o'sha yerda kitobxonlar kamayib boryapti degan iborani keltirib o'tgan. Ayni shu narsani ijtimoiy tarmoqlarda kuzatyapmiz. Bu umri qisqa jarayon. Vaqt keladi, shunaqa yoshlar hozir o'sib ulg'ayapti. Bilimli, ilmli, o'ta kuchli bilimga ega ziyoli bolalar, ana o'sha bolalar vaqt soat kelib qaysidir madaniyatga, qaysidir aloqa, har xil yo'nalishga o'tirishadi va ishlay boshlaydi. Ana o'shanda bu o'z-o'zidan qanaqadir chetga chiqib ketadi. Chiqsin ham, meni o'zim shu narsaga qarshiman. Nima uchun haqiqatan shu Instagramga yoki qaysidir joyga kirib olib kuzatib o'tirsangiz, bugun men o'zimcha aytaman, qanaqa bizning davrimiz, qanaqa mazza edi deyman. Shunaqa sog'inaman. Menda o'tmishga sayohat degan kanal bor, Telegram kanal. O'shani ko'rib, shu shahar ko'chalarimizni beg'uborligi, odamlarni samimiy chehrasi, suhbat qilib o'tirganini birontasini qo'lida telefon yo'q, qaddi baland bo'lgan odamlarni. Avaz Oxinga rahmat, u haqiqatni gapirgan. Shu engashib avtobusga qarang, metroga qarang, 100 ta odamni 90 tasi bir bekatdan ikkinchi bekatga borishda mashinada o'tiradi. Qo'lda telefon, informatsiya, nimadir ko'radi, nimadir yozadi. Mayli, yaxshi, foydalanish yaxshi, lekin kechirasiz-ku, me'yor degan narsa bor-ku. Hayotda ham, sog'likda ham ovqat yeyish bo'lsa, bo'kib qolsangiz, ertaga paqt yorilib ketasiz. Hamma narsada me'yor bo'lish kerak. Ming afsus, biz me'yorimizni bilmaymiz. Mana bu yomon. Agar o'shalar ham siz aytgan mana aytyapsiz, mana ijtimoiy tarmoqda bachkanalik yoki yengil-yelpi narsalar unda ham me'yor bo'lish kerak deb o'ylayman. Lekin bu o'tkinchi. Vaqtincha. Mayli, har bitta inson nimadandir rohatlangisi kelyapti, ular shuni olyapti. Lekin bu aytyapman yana, buni o'z vaqt soat keladi. Xurshida ham mana bizda bugungi kunda bundan keyin shunaqa bo'ladi. Ilmli, bilimli insonlargina yaxshi, chiroyli kelajak qura oladi. O'zi azaldan shunaqa bo'lgan. Lekin yurtboshimiz bugungi kunda mana shu yoshlarga ishonch bildirdilarmi, ular shuni oqlashga harakat qilishyapti. Yoshlarimizga maslahatim, xohish kuchli bo'lish kerak. Agar inson xohlasa, albatta amalga oshiradi. Agar u siz aytgandek, charchadim desa bo'ldi, uning miyasi o'shaqacha yetib bordi, bo'ldi, u yoqqa o'tmaydi. Avvalambor Xurshidaxon xohish bo'lish kerak. Agarki sizda kuchli xohish bo'lib, intilish bo'lib, o'shani siz chin yurakdan qilamansiz, albatta amalga oshirasiz. Men o'zimga aytganman, men ijodkorman, qaysi yo'nalish bilan bo'lsa ham men baribir elga tanilishim kerak degan maqsad bor. Allohga shukr, mana o'tiribman yoningizda. Demak, xohishga bog'liq ekanmi? Niyatsizga bog'liq ekanmi? Intilishga bog'liqmi? Bo'ldi. Masalan, mana Afzal Rafiqov, O'zbekiston xalq artisti, ustoz san'atkor, ustozimiz Afzal aka. Mana masalan Mudofaa vazirligida ham o'sha a'zolar ishlaydilar. Biz masalan dublyajlarda birga ishlaganmiz. Mana ustoz bo'ladi-ku, mana o'rgatishida. Men o'zim o'rganganman ulardan. Masalan, borib, alohida o'tirib, "Mana nima, bu nima, bu nima" deb so'ramaganman, lekin o'qib o'rganganman. Lekin mana shunaqa vaqt keldiki, birga o'sha Mudofaa vazirligida bir yig'ilishimiz bo'lganda kelib, "Ha, qahramon, shogird" o'zlari mana shogird dedilar, men o'sha men uchun katta baho. Men ularni ustoz deb bilaman. Ular meni shogird deb biladilar. Ya'ni biz qaysidir ma'noda g'oyibona ustoz shogird, lekin ovozlaringiz ham o'xshash, lekin o'xshash. Mana hozirgi kunda ham Afzal akam ovoz bergan masalan obrazlar juda ham ko'p. Hozir o'sha qaysidir rejissyorlar meni ham chaqirishadi. Qahramon aka, mana shunaqa obraz bor, katta obraz. Shunga siz ovoz bering, iltimos deyishadi. Bu o'ylaymanki, men o'zim bergan bahoyim emas, balki o'sha vaqt soat kelib men ishladim, harakat qildim, o'sha mehnatni samarasi deb bilaman. Va qilayotgan ishingizdan hech qachon uyalish kerak emas. Kompleks deymiz, ya'ni o'zingizga devor qo'yib qo'yish. Bu eng katta xato, to'siq. Qaysidir omadingizni bekitib qo'ygan bo'ladi. Shu joyda yana bir savol tug'iladi, Qahramon aka. Inson o'zini iqtidorini ham his qila bilishi kerak.
Doğru, mesela kimdir şifakor bo'lamansa uni o'qituvchilikka yoki kimdir o'qituvchi bo'lamansa uni mesela arxitektor bo'lasansa u qanaqadir davrda unga albatta to'siq bo'ladi. Lekin endi mana o'sha sohaga kirdi. Unda maqsad bo'lish kerak edi. Mesela meni onam xuddi mana sizga hozir kutib turdim. Meni onam shifokor bo'lasan deb necha yil gapirganlar. Insonni o'ziga bog'liq hammas. Ota-ona qo'llab-quvvatlasa u bola albatta kasb egasi zo'r bo'ladi. Lekin kirgizib qo'ydingiz-a, bo'ldi, befarvo bo'lsangiz, u bola na u yerni, na bu yerni eplaydi. Mana sizga agar haqiqiy bo'lsa, kerakli asosi shu. Keyin ham qo'llab-quvvatlashni albatta bolani u kirdi degani bo'ldi, o'zing nima qilsang qilaver degani emas. Siz shu bilmaydigan odamni kanalga yoki suvga tashlaversiz, chuqur bo'ladi-yu. O'sh bolam nima mavzu o'tdi? Men mavzu nima qilar ekansan? Ertaga nima ekan? Amaliyoting qanaqa ekan? Qatga borar ekansan? Mana masalan meni o'g'lim kecha keldi, Adajon dedi, men stomatologiya yo'nalishida bitta zo'r o'rtog'im keldi, yonimga talaba o'rtog'im dedi. Oilaviy stomatolog ekan ular dedi. Meni Adajon ishga chaqirdi o'rtog'im, yoqtirib qoldi meni dedi. Ichimdan shunaqa xursand bo'ldim. Uni maqsadi qanaqa? Endi qissam qo'shilsin, odamga yordam qiladigan maqsadda. Men keyin tushuntirdim, sen o'qib, bitirib, yaxshi kasb egasi bo'lasan, o'shandan keyin seni yordaming menga shu. Uchala o'g'limga aytaman, sizlarni menga yordamingizlar, sizlarni menga beradigan narsanglar yaxshi inson bo'lishingizlar. Masalan, ota-onasiga nisbatan bo'layotgan muomala, munosabatni ko'rib, ba'zida qo'rquvga tushasiz. Xohlaysizmi, yo'qmi? Ertaga mening ham boshimga shu narsa tushsa? Yo'q, o'zi aybdor. Bolani shunaqa bo'lishiga o'zi aybdor. Men hamma joyda gapiraman bu gapni. Bolasiga agar vaqtida bola nimadan buziladi bilasizmi? E'tiborsizlikdan. Sizga bir marta gapiradi, narotur desiz, ikki marta gapiradi, bolam vaqtim yo'q desiz, uch marta gapiradi, uyqum kelyapti desiz, to'rtinchi marta ko'chaga chiqib, bezorini gapiga kirishni boshlaydi. Xudoga behisob shukr qilaman. Masalan, o'zim bolajon bo'lganim uchun esini tanigandan shu o'tiramiz, gaplashib, atyo-patyo deb tushunmasam, "O, bolam zo'r gapirasan." Mana mana shunaqa bo'lish kerak. Bolani u sizga do'st bo'lsin. Tushuntira oldimmi? Keyin ko'chadan tarbiya olgandan keyin, siz katta bo'lganingizdan keyin hurmat qilmadimi? Siz o'zingizdan olib keling. Ko'chada buzilib keldi emas. Bola uydagi muhitdan qoniqmagani uchun ko'chaga chiqadi. Agar uydagi muhit zo'r bo'lsa, bola hech qachon ko'chaga intilmaydi. Ya'ni nazorat qilib borish kerak. Keyin o'z-o'zidan bolangizda shunaqa narsa shakllanadiki, siz qiynalmaysiz. Qiynalmaysiz, chunki shu 16-18 yoshgacha agar sizga do'st bo'lsa bola, u yog'iga ham xudo xolisa do'st bo'lib yashaydi. Mani shu yorim yomon gapirmayman. Yaxshilik bilan hal qilaman hamma narsani. Hamma narsa to'g'ri, jahlim juda yomon men. Men jahlim chiqqanda masalan shogirdlar, yonimdagilar ko'pchilik qolmaydi hech kim. Yer bo'lib turadi, erkak kishi bo'lganing jahl bo'lmasa qanaqa erkak u. Lekin buni kamdan kam hollarda ko'rsataman. Mana siz ham aktrisasiz. Ha, mamo. Oilangizda ham aktrisasiz. Mamo o'zi hayotda aktrisa mamo. Yo'q, yo'q, hamma. Hammamiz bu dunyoda rol o'ynaymiz. Aktyor va aktrisalarimiz. Rol o'ynaymiz, bu bor narsa-ku. Kimgadir yoqish uchun majburan bir xilda yaxshi gapirasiz. Masalan, yomon odam bo'lsa, shu odamni yo'lga solish uchun sandan yaxshi odam yo'q ogani, sen zo'r bo'lasan deysiz, lekin ichingizda jahliz chiqib turadi, urmoqchi bo'lasiz. Lekin nima deysiz? Shu bola qo'y, ozgina o'zini bossin, yaxshi bo'lsin deb yaxshi gapirasiz. Siz rol o'ynadingizmi? Xo'p, odam asliga qachon qaytadi unda? Qachon o'zi bilan yuzlashadi? Har bir insonda ongli ravishda yomonlik ham, yaxshilik ham hammasi yomon. O'zi umuman bu dunyoda to'g'ri odam. Siz ba'zida kim bilan durust suhbatlashganda gaplashib-gaplashib keyin o'zingiz bilan o'zingiz gaplashib ketasiz. Hammada bo'ladi bu narsa. Asli inson yolg'iz qolganda asliga qaytadi. Yolg'iz qolganda. Mana bir o'zingiz televizor qo'ymaysiz. Jim-jit joyda o'shanda inson o'zi bilan o'zi yolg'iz qoladi. O'shandagina o'zini ichidagi odami bilan gaplashib, o'sha haqi o'sha. Xush kelibsiz Qahramon aka, katta rahmat. Juda chiroyli ko'rsatib oldi. Kelgusida birgalikda ishlashlik nasib qilsin. Inson shu qadar buyukki, uning fazilatlarini o'lchash uchun dunyodagi eng baland cho'qqiga emaklab chiqish bilan barobardir. Inson aqli shunchalik xazinaki, uni qanchalik ko'p ishlatsangiz,
u shunchalik darajada to'lib boraveradi. Aziz hamrohlarimiz, sizlar bilan tafakkur yo'lida yana ko'rishguncha omon bo'ling.